Yusuf aleyhisselamga Allah şunçalik bir husn bergen eken ki, bu husn unça bunça adamda yok. Adam harap toymaydigan bir nimetde ata etken eken. Şunda Yusuf aleyhisselamni olib chiqib, o'gay aka ukalar urib, ular holatga solib quduqqa tashlab ketishdi. Quduqqa tashaganlardan keyin otalariga biron bir narsani bahona qilish maqsadida bir qo'yni so'yib, Yusufni ko'ylagini qonga botirib yuborishadi. Ota, bizni kechirasiz. O'yin qaro bo'lib, o'yinga berilib ketibmiz-u, Yusufni bo'ri yeb ketganini bilmay qolibmiz. Mana Yusufni bo'ri yeb, nimta-nimta qilib qonli ko'ylagi deb ko'ynagini olib kelganlarida Yaqub alayhisalom juda ham tadbirli odam bo'lgan ekanlar. Hammamizga ibrat bo'ladigan bir gapni gapirgan ekanlar. Qiyomatgacha ummatga ibrat bo'ladigan so'zni. Sizlarga shayton nafsinglar xohlagan ishni chiroyli qilib ko'rsatibdi. Endi meni chiroyli bir sabr qilishimni tomosha qilinglar degan ekanlar.